Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli yurtimiz ahli, hurmatli dehqonlar, chorvador aka-ukalar, mana 2025-yil oktyabr oyining boshlarida mana silos uchun hamdon yo'nalishi bo'yicha kelgan Xitoy Makka urug'imizni urishdan oldingi jarayonni syomkasini qilyapmiz. Mana holat a'lo darajada bo'lgan. Dumbili mana pishirib yeyilganda o'tgan. Urishdan oldin bir mana ezyapmiz. Suv chachiramayapti, suv uradigan holatga kelib qolibdi. Makka urug'imiz 90 kunlik. Bo'yi o'rtacha. Bo'yi 2,5-3 metrgacha bo'ladi. Lekin ko'pchilik aka-ukalarimiz bo'yiga ahamiyat berishadi. To'g'ri, bo'yda ham foydasi bor, lekin buni hozir yana bir narsani ko'rsatib o'taman. Hozir bo'y bilan bu bo'ysizlik farqida. Hozir endi buni ham to'g'ri bo'y o'sadigan navlari ham bor, kun uzoqroq. Buni bitta afzallik tomoni mana 14-iyunlarda ekilgan. Hozir kuni uzun Favosi 700-650 lik navlarimiz haligacha to'g'risi pishirib yeydigan holatga oldi kelgan. Lekin o'rishga erta. Silosga uradigan bo'lsangiz effektini yo'q. Nima deydi? Doni ham ko'rinmaydi. Ezilib ketadi. Shuning uchun buni asosiysi endi yildan yilga mana har xil holat bo'lyapti. Kuz erta kelyapti. Havo keskin mana bu yil sovib ketishini hisobga olib erta pishar, tez pishar navlarni ekkan ma'qul bo'lib qoldi. Asosiysi bu yerda masalani dumbil beradi. Birinchidan chorva uchun oziqaga yaxshi. Silos o'rganda ham bu bo'y pakkana dumbili mana ikkitadan olganlari ko'p. Bir donadan ham deylik, endi bir donadan olganda ham 500 grammdan kam emaslar. 500 gram foyasi bilan borib 1 kilo bo'lganda ham gektarga 50 ming dona emas, 70-80 ming dona ekilgan. Endi shuni hisobini chiqarib olasizlar o'zingizlar. Mana ko'ryapsizlar. Dumbil o'ta katta, o'ta go'zal holat. Hozir uyga pishirib yeyishdan o'tib ketibdi, qatishga ketdi. Nasib qilsa mana 10-larga urib olmoqchimiz mana. Mana ko'ryapsizlar. Keyin yana bitta narsa, bo'y baland bo'ladigan makkani ekkanmiz. Ichiga Favosi 700 lik ikki aralashtirib ekkanmiz. Mana bo'y baland bo'lib turibdi. Mana bittasi o'qariqning yonida suv ko'p qo'yganmiz. Shuni sizning hisobiga o'zi qiyshayga mana ko'ryapsizlar, mana dumbil holati. Mana hali pishirib yeyish yo'lda tursin, dumbil endi shakllanyapti mana ishlari. Baliq ko'z ham bo'lmagan. Bunaqa holatda hech qanday bir oziqa birligidan umid qilmasa ham bo'ladi menimcha. Quruq silos bo'lib qoladi. Endi urug'ni qimmat urug'ni olgandan keyin puliga endi to'g'risi oqlash kerak o'zini. Endi u qimmat urug'ni ekkandan keyin u dumbil bo'lmasa, dom bo'lmasa, u ko'chadagi 5000 so'mlik urug'dan farqi yo'q. Nima farqi bor mana? Bo'y baland 4 metrgacha bo'ladi, lekin dumbili yetilmagan. Buning uchun kam 20 kun vaqt kerak. 20 kun degan endi noyabr oyiga o'tib ketamiz degan. Noyabr oyigacha endi Xudo ko'rsatmasin, bir kun o'zi shamol bo'lsa, yomg'ir bo'lsa, bu yer bilan bitta bo'ladi. U qilgan mehnat ham rasvo bo'ladi. Shuning uchun Xitoy makka urug'imiz bo'yi o'rtacha, balandda maqtanimiz o'rtacha. Lekin hosildorligi yiliga 10% beryapti. 6 tonnadan bo'lsa ham 60 tonna o'rtacha. Endi 80 tonna, 100 tonna deb shov-shuv qilish hojati yo'q. 60 tonna, 70 tonna bug'doydan keyin, g'alladan keyin ekilgan yerlarda berilyapti mana. Ekib daromad qilish uchun ham mana 400 so'm, 450. Kimdir 500 so'm sotib qo'yadi kilosini. Hisobi chiqadi, foyda qiladi. Chorvadorlar uchun undanda bir yana ham bir foydaliroq. Bolalarga, qo'ylarga egishsa yana ham daromad yaxshi xudo xolsa. Ichlari ham shunaqa. 90 kunlik Xitoyda urug'i. Xitoyda bahorgi navlarini kun uzoqroq Favosi 700 lik shunaqa baland urug'lar, syomkalarni ham qo'yganmiz. Ularda dumbili 700-800 gram, 850 gramgacha bo'ldi. 80-90 tonnadan silos berdim. O'zim 4 gektar joydan pritsepni oldim. Traktorda pritseplarni oldik. 11 tadan 12 tadan oldik lekin. Yaxshi bo'ldi holat endi. Menimcha bir 80 tonnaga borib qolsa kerak. Endi realni
60 tonna, 70-80 tonna haqiqatga yaqin endalik. 100 tonna, 120 tonna deb jar solish hojati yo'q. Lekin menimcha dehqon odam ta'riflash kerak yo'q. Har qanday odam o'zi ko'ra baho beradi. Holat yaxshi menimcha. Undan ortiq qiyin masala. Dumbil bo'lsa mana donlardan shunday bexato olgan mana 1 kilodan kam chiqmaydi bir donasi ham. Biz endi buni ichiga emas, ishga kirmasdan boshidan ko'ryapmiz mana. Bir marta dori solganmiz. 300 kilodan karbamid berilgan. Chekkalar mana qarovsiz qolgan dori tushib-tushmay qo'ygan holatlari. Endi 2 martadan dori berib ko'proq o'g'iz solgan joylar natijasi bundan baland bo'ladi. Asosiysi hammasida mana 2 marta selka yurib o'rgan joyi bir qalin ekilgan. Shu yerda ham dumbil bor. Bir donada ekilgan joylarda dumbili katta. Gektarga 30 kilodan ekkanmiz. Urug'ning kalorirovkasi o'rtacha holatda edi. Video ostiga raqamlar yozib qo'yamiz. Nasib qilsa bu yildan keyin dehqonchilikka qiziqadigan aka-ukalarimiz bo'lsa murojaat qilasizlar. Silos ham bor. Urug'lardan ham har xil urug'larni yetkazib beramiz. Dumbillarni mana ichkarida ko'rinishlari ham. O'rimga kelib qoldi, xudo xolasa.